Bunda bir sulgin boqmaqa yomon keladi, bang. Chiroyli deyib. Ikki dona sulgin yuborib ilib qo'ymang kerak. 1,5 million deydi. Necha oldi? Bozor so'radimi? 4 million 600dan qaytdi. Bular necha so'mman bu yem beradi Alloh? 55 ming so'mman. Shukr, rahmat. Buğday yine 2800 oldu yine buğday. Doğru Xorazm'daki yine buğday. 2800. Bunchalar necha so'm bo'ldi bu? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, Alloh sog'. 3000 so'mman kultasi. Qaytib berasiz. Kelish. Ajoyib. Qamish ne? 2000. Ey, qara, 3000 bo'libdi, qo'rqma. 2000. 2000 so'mman. Buni ham kelishib berasiz, olib borib доставка nalar bor. Ajoyib. Yo'njag'i ham, qamishi ham bor. Nomer ayt. 95 95 882 14 11. 14 11. Ayt nomerni. 77 184 07 Do'stlar, shu nomerlarga bog'lanasizlar. Yo'nja kerak bo'lsa, qamish kerak bo'lsa, olib borib beradi доставка. Sog' bo'linglar, savdoyingiz bersin. Ya брат lar, ikkichalar necha so'm bo'libdi bular? Necha so'mdan bo'libdi bular bu? 11 dan. Ajoyib. Oldingi 13 oldi bariga. Bariga 11. Ajoyib lekin. Gap yo'q. Zakon. Do'stlar, yana Bo'ston mol bozorini kiraverishinde shunday ehtiyot qismlari bor yana, ajoyib. Novu qarasangiz bor. Hamma narsadan bor. Bu yerda nasoslar ham bor ekan, toza nasos. Bu nasoslar necha so'm bor ekan, ota? 200 ming so'm. Ha, 50 ming so'm. Bari 80 ming so'm ekan. Chalib berganini ko'rsatib turadi ekan. Bu 80 ming so'm. Ajoyib ekan. Shunday ehtiyot qismlar bor ayni. Do'stlar. Necha so'm ekan shu zinjir? Ikkisi. U 60 ming so'm. Foyda ko'rmay qo'ya qo'y. 4 metr boy, 3 metrmi? 370. 55 ming. Bering 50 ming yomon emas. Joyi. Assalomu alaykum. Necha so'm bo'ldi bug'doylar? Ha, bo'ldi yine, xudo xohlasa. Shukr, rahmat. Buğday yine 2800 oldu yine buğday. Doğru Xorazm'daki yine buğday. 2800. Navali 2700'den. Navalisi 2700 dan. Yana do'stlar bor bug'doylar. Yana ham navolar Dostavkası bor. içinde Xorazm Xonqa. Dostavkasi ichida. Dostavkası içinde. Ajoyib, nomer ayting. 77'lik 340 88 04. Do'stlar, yana shu nomerlarga bog'lanasizlar. Zo'ri yine görün yine. Buğday ajoyib. Yine ver. Yine. Sumeleklik buğday yine acayip. Do'stlar, yana shu hozirgi nomerlarga bog'lanasizlar, yana bemalol necha desangiz bor dostavkasi. Shu burada kelib beradi. 2800'den. Gap yo'q. Savdoyingiz bersin, sog' bo'ling. Ova. Toza bular. Yana olib turibdilar, ajoyib, gap yo'q. Savdoyingiz bersin, sog' bo'ling. Mana do'stlar, yana aytganimizdek ehtiyot qismlari bor bu yoqda. Avvalgi o'roqlardan ham bor ekan yana. Bunda shali o'ramadilar. Shali o'radilar bunday. Shali o'ramilar? Yetaveradi. Necha so'm bular? Yesi chana ketgan ekan. Yetaveradi, hang liboyacha o'rsa bo'ladi. Ajoyib. Biz avval shaliga oladi edik, yomon emas. Do'stlar, shunday ehtiyot qismlar bor yana. Hamma narsa bor ekan bu yerda. Yine bu suvar necha so'm ekan bu? 800 ming so'm. Ha, ham suvarki ham kempi. Ha, ko'rsatib qo'ygan ekan yana, ham suvarki ham kempi. 800 ming so'm. Yashulini o'zi bu anda nomerini olib qo'yadi edik. Ha, noqa qochib turibsiz. Ey, tavba. Shuni aytaman. Ey sog' bo'lsin. Gidandalar bor ekan, ajoyib. Shunday ehtiyot qismlar kerak bo'lsa kerak. Endi bu navniki edi bu? Ha, bestorni parkovkasi. Bu ham kerakli narsa, zo'r narsa. Bular chizelni nalar ekan. Ha, kultivatorni ayaqi. Ajoyib. 90lik. Bu setki ham bor. Necha so'm bu setki? Ikki yanni beklasa jo'jalar ham moshina ketadi. Ha, somon alam ekan, to'g'ri. Ajoyib, gap yo'q. Disklar bor ekan ina, amortizator, prujinlar bor ina. To'kishlar bor ekan. Shu damirlar uchun bir nomer ayting siz. 93 93 773 51 49. Do'stlar, shu nomerlarga bog'lanasiz. Bunday nelar? Bu yerda balonlar ham bor ekan. Arenda yem beradiganlar ham sizdan. Bular necha so'mman bu yem beradiganlar? 55 ming so'm. Bu 90 ming so'm. Navoni radiatori? MTZ'ni radiatori. Bu necha so'm radiator? 200 ming so'm. Balonlar? Balonlar 600 400. 400-600 ming so'm. Ajoyib gap yo'q. Hozirgi nomerlarga bog'lanasiz. Boshqa necha so'm bo'ldi? Necha bo'ldi? Bozor so'radimi? 4 million 600 dan qaytdi. 4 million 600 dan qaytdi deydi. Do'stlar, hozirgi nomerlarga bog'lanasiz, shunda ehtiyot qismlar kerak bo'lsa. Rahmat, sog' bo'ling, savdongizni bersin. 1,5 million jo'jaxona. Mana do'stlar, jo'jaxona bor ekan, 1,5 million. Kattaligi. Bu yerda asaloni bor. Mana shunday deb giramiz yana. Yana. Bemalol ichida yuraverasiz. Bunda bir sulgin boqmaqa yomon keladi bu, ha? Chiroyli deyib. Ikki dona sulginni yuvar, ilib qo'ymang yana. 1,5 million deydi. Ikki dona sulginni yuvarib, bang ichini. Aziydi bakadona yerlik, ajoyib. Gap yo'q. 1,5 million narx aytildi. 1,5 million. Hozirgi nomerlarga bog'lanasiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Sog' salomat yuribmisiz? Kayfiyatlar? Harmon issiqlar. Ey sog' bo'ling, Xudoyim. Salomat bo'ling. Necha so'm? 200 ming so'm. Aling yaxshi kelish. 200 ming so'm narx aytildi. Ajoyib, gap yo'q. Chiptalarning? 100 ming so'mdan. 100 ming so'mman. Kelishib qaytib beraverasiz. Obunachilarga kelib qaytib beraman. Ajoyib yana. Shu Bo'ston uz kanalimdan chiqdim desalar, Bo'ston ichida dastlabki ham bor. Rahmat. Xohlasa. Bo'ston uz kanali, 4 kul Bo'ston degan yana bir kanal ochdim. Ikkisidan birisini qo'yaman. Shu kanaldan chiqsangiz, xudo xolasa доставщик si qaytib beradi. Законный deb, ajoyib, gap yo'q. Bundan размер ini aytsalar aytib beraverasizmi jo'jaxona? Ajoyib. Nomer ayting. 93 bilan 411 26 79. Do'stlar, shuni nomerlaydi. Endi bu issiqdan saqlaydi, oynalar uchun, eshiklar uchun. Bemalol заказ etsanglar, размер ini akab beraveradi. So'rang yaxshilik qaytib beradi kelishib. Quyoshga qarab turgan oyna uchun yaxshi lekin. Har yil oyna Soya qo'yib salqin yurmaysiz. bo'ladi. Ava, u ham soya oladi yana. Bo'ladi. Savdongizni bersin, rahmat, sog' bo'ling. Yo'njalar necha so'm bo'pti bular? Assalomu alaykum. 3000 so'mmi? Yo'nja bor. 3000 so'mmi? Qaytib kelishib berilaveradi. Ajoyib. Bormi yana uyda? Ko'pmi bundan? Доставка bormi? Доставка si ham bor mana. Доставка si bor. Nomer ayting. 94lik. Aha. 255 50 01. Shu nomerlarga bog'lanasizlar do'stlar, yo'nja. Yo'njaga gap yo'q lekin ajoyib yana. Qaytib kelishib beradi. Izi bor yana ko'p ekan. Rahmat, savdongizni bersin ag'a, sog' bo'ling. Bu yo'nja kimdan ekan bu? Assalomu alaykum. Necha so'mman yo'njalar? 2,5dan. 2,5 man yo'nja. Yo'nja bor, ko'p. Ajoyib. 2,5 ming so'mman ekan, uzun uzun yo'nja yana. Доставка ham bo'ladi. Bo'stonni ichine bor. Bo'stonni ichine. Ikkinchi центр Bo'stonni ichine доставка bor. Nomer ayting. 95 445 08 04. Ajoyib, gap yo'q. Do'stlar, shu nomerlar, hozirgi nomerlarga bog'lanasiz ayni. Yo'njalar bor. Rahmat. Savdong bersin, sog' bo'ling. Do'stlar, ko'rib turganingizdek, Ellikqal'a tumani Bo'ston shahrining mol bozorini oldindi kerakli narsalarni съёмка etdik. Ozroq narxlarni qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'tdik. Kanalda yangi obuna bo'lib qo'yamiz. Xizmatni qadrlab bir-bir like bosib qo'yamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.